ingliz tilida eng ommabop so'zlardan biri bu you an i degan so'zlar demak you sen sizlar i men bu ingliz tilida eng ko'p ishlatiladigan kishilik olmoshlaridan umuman so'zlardan biri hisoblanadi bu fakt endi qo'limga bu stakandagi suvni olib turishdan maqsad bugun aynan shu narsani men bugungi o'tagan darsimga bog'lamoqchiman endi rustam akam nima aynan o'tarkanlar bizga bugun degan bir yaqin insonlarimizga ingliz tilini ishtiyoq bilan shu paytgacha o'rganib to'xtamasdan qiyinchilikaga qaramasdan sabr va matonat bilan chidab kelayotgan insonlarimizga bugun men uh, maslahat bermoqchiman ya'ni har doim ertalab turgandan keyin ikki stakan suv ichish bu sizni kun davomida energiyaga to'la holda yurishingizni ta'minlab beradi hamda yotishdan oldin ham bir va ikki stakan suv qaynatilgan suv ichishingiz tavsiya qilinadi demak bugun darsimizni tushungan bo'lgan insonlar bo'lsa kerak demak man maslahat berdim hozir stakan ichishingiz kerak nega chunki sizni bu energiyangizni ta'minlab beradi demak bugun aynan o'tadigan mavzuyim shud модальный fe'llar ya'ni shud shud degani bu qachonki biror inson boshqa bir insonga biror bir narsa qilishni yoki qilmaslikni maslahat berish uchun ishlatiladigan madalni fe'llardan biri xuddi ken va kutga o'xshab o'tiladigan modalni fe'l bu har doim hozirgi zamonda ishlatiladi ya'ni maslahat asosan shu present simplelarda ishlatiladi boshqa zamonlarda ham kelish holatlari bor faqat u boshqacharoq lekin bugun o'targanimiz asosan shu shu present simpleda maslahat ma'nosida keladi o'ttiz uchinchi darsimizga kelib qolyabmiz qaranglar ho'p unda boshladik demak ingliz tilida gapirgani you should do something ya'ni nimadir qilishingiz kerak degani its a good thing to do demak bu narsa yaxshi narsa demak maslahat beryapman maslahat berayotganda de demak yomon maslahat berilmaydi ko'pchilik ya'ni yaxshi insonlardan yaxshi maslahatlar chiqadi deydiku it's the right thing to do demak bu narsa yaxshi sizga xuddi man hozir ertalab turganingizdan keyin qiladigan ishingiz suv iching ikki stakan suv ichib olsangiz bu sizni energiyangizni ta'minlab beradi deyapman demak bu narsani qilsangiz sizga yaxshi bo'ladi degan maslahat beryapman buni qilmasangiz ham hech narsa qilmaydi lekin qilsangiz bu siz uchun yaxshi ezample namunada ko'rib chiqamiz tom should go to bed earlier demak tom o'ringa vohliroq yotishi kerak yotishi kerak maslahat beryapsiz He goes to bed very late. chunki u o'zi kech yotar ekan ha o'ringa kech yotar ekan i o'shanga ham ko'pincha e, har doim charchaydi ekan o'shanga vahiroq yotish kerak it's a good film demi. yaxshi film ekan yaxshi kino ekan sizlar ham misol uchun kinoni ko'rgan bo'lsangiz, kimgadir maslahat berasizlar kecha bir kino ko'rdim zo'r ekan juda ham menga yoqdi aktyorlar rosa yaxshi şey o'ynagan va o'zi ma'nosi ham yaxshi ekan Sen uni ko'rishing kerak shunchaki hmm? maslahat beryapsiz You should go and see it. stdesan borib uni ko'rishing kerak bir marta ko'rgan. yoki kitob o'qigansiz kitobni biror bir insonga tavsiya qilyapsiz You should take and read it olib o'qishing kerak. When you you play tennis, tennis should always watch the ball. kerakdemak koptokdan nazaringni olishing kerak emas har doim kopto kelayotganda raketka bilan urishing kerak degan ma'noda ketyapti ko'rdinglar bu endi positive darak gaplarda maslahat beryapmiz endi keyingisi demak eng yaxshi narsa eng yaxshi maslahat sizlarga hamma sabjektlarga nisbatan bir xil ishlatiladi nimaga man oson qilib dialogdan o'tib ketyapman chunki buni ishlatilish juda ham oson umuman qiyin joyi yo'q demak ki sabjektlar kishilik olmoshlari aydan itgacha va undan keyin shunchaki shuni qo'yasizlar va fe'lning birinchi shakli demak infinitiv shaklini qo'llaymiz keling bo'lmasa inkor shaklini ko'rib chiqamiz xuddi shuningdek should not deysizlar yoki deyi, shouldn't qisqartirmas e'tior olinglar shouldn't you shouldn't he shouldn't do something it's not a good thing demak bu yaxshi narsa emas maslahat beryapman unaqa narsa qilmang misol uchun fast food yemang you shouldn't eat much fast food you shouldn't go to bed very late Sen fast food yeyishing kerak emas ko'p uh, o'ringa uh, ko'p vaqtli yotishing kerak uh, kech yotishing kerak emas degan mazmundagi gaplar va boshqa maslahatlar ya'ni qilish kerak bo'lmagan maslahatlarni berasizlar ya'ni qilmagin u narsani bu qilsang o'zing uchun zarar bo'lishi mumkin shunga agar qilsang o'zing uchun foydali bo'ladi degan narsalarni aytsangiz bo'ladi misol uchun tom shouldn't go to bed so late xuddi aytganimdek demak tom unchalik kech yotish kerak emas you watch tv all the time doim televizor ko'rasan You shouldn't watch TV so much. bunchalik darajada ko'p ko'rma ko'zingga zarar bo'lishi mumkin va vaqtingni o'g'irlashi mumkin uni o'rniga boshqa narsa qilsang bo'ladi degan maslahatlarni uh, ishlatsanglar bo'ladi tushunarlia ya? demak yaqinroq kelib olamiz So we often you think we should demak we should bilan uh, should maslahat modalni fe'li bilan biz menimcha deb beramiz chunki bu menimcha sizningcha bu yaxshi narsa maslahat ya? Uh, demak kombinatsiyani ko'rdinglar i think gaplar sen nimadir qilishing kerak deb davom ettirsangiz bo'ladi misol i think should buy some new clothes. hurshidshman o'ylashimcha xurshid yangi kiyim olishi kerak uh, kiyimi eskirib qolgan agar bir qanaqadir uchrashuvga yoki bir muhim bir tadbirga boradigan bo'lsa xurshid yangi kiyim olgani ma'qulroq misol hmm? uchu uchrashuvga chiqayotganda ham eski kiyimda chiqmaysiz yangi kiyimda chiqasiz shunga man o'ylashimcha xurshid sen um, qora shim bilan oq ko'ylak kiygani yaxshi yoki galstuk taqqani yaxshi agar bu rasmiy bo'ladigan bo'lsa rasmiy bo'lmaydigan bo'lsa shunchaki doimiy kiyimlarda borsang bo'ladi unda ham bunda ham maslahat berasiz demak keyingisi it's late kech bo'ldi i think you should go home now uyingga borishing kerak kech bo'ldi uyingga borishing kerak borsang yaxshi bo'ladi hamma xursand bo'ladi vahliroq uyga borasan vahliroq yotasan vahiroq ovqatlanasan va kuning yaxshi va unumli o'tadi degan ma'noda shall i buy this cod bu men sotib sot sotib olsam bo'ladimi degan ma'noda maslahat ovozsiz e esingizda bo'lsa shellni ma maslahat ma'nolardaham ishlatsangiz bo'ladi degan edim shu yerda savol tariqasida sizdan shuni sotib olsammikan degan ma'noda savol beryopman end tasavvur qilinglar sizlar agar ha sizlarga menga agar bu narsa yarashsa sizlar aytsanglar bo'ladi do'stim sifatida yes i think you should ha sen buni sotib olishing kerak degan ma'nodagi gaplarni ishlatsanglar albatta bo'ladi demak keyingisi i don't think endi teskarisi uh, men o'ylashimcha bunaqa qilishing kerak emas degan ma'no beradigan gap demak i don't think you should you youni know o'rniga ki boshqa kishilik olmoshlarini qo'ysangiz bemalol bo'ladi endi kimga qaratayotganingizga bog'liq bu narsani ya'ni kimga maslahat berayotganingizga bog'liq bo'ladi you should work so hard i don't think you should wo work so hard. demak bunchalik darajada qattiq ishlashing kerak emas dam olib kerak degan ma'nodagi gap I don't think we should go yet demak hali borishimiz kerak emas hali tadbir boshlanmadi yoki hali degandek. vohliy too early, juda ham vahli endi savol beryapsiz ya'ni biror bir insondan maslahat so'rayotganda qanaqa bo'ladi maslahat berishni o'rganin endi maslahat so'rash qanaqa bo'ladi misol uh, o'rtog'ingiz o'rtog'ingiz bilan bozorga tushgansiz a uh, uh, supermarketda yuribsiz aytaylik makroda uh, boshqa joyda uh, think Do you think i should buy this hat demak bu narsani bu bosh kiyimni sotib <laughs> olishim kerak deb o'ylaysanmi yoki do you think i should buy this pair of uh, shoes bu bitta juft tuflini sotib <laughs> olishim kerak deb o'ylaysanmi yoki boshqa narsani sotib <laughs> olishim kerak deb o'ylaysanmi degan maslahat yoki do you think i should see a doctor san man doktorga borishim kerak deb o'ylaysanmi eki qanaqadir o'zinizni yaxshi his qilmayapsiz doktorga borishingizni bar siz o'rtog'ingizdan maslahat so'rayapsz What time do you think we should go home? hombiza uyga nechida borishimiz kerak deb o'ylaysan degan ma'noda bu savol bu inkor demak maslahat berishni manimcha san nimadir qilishing kerak deb maslahat berishni ya'ni inkor tariqasida manimcha bunaqa qilishing kerak deb o'ylamayman Ha? keyingisi savol so'rashni ya'ni maslahat so'rashni ham biza o'rganib oldik bu narsani man juda ham sizlarga tavsiya qilgan bo'lardim ya'ni bu shu darajasida emas mast darajasida mast kattaroq edi siz majbursiz a mani fikrim siz majbursiz endi qilmasangiz ham bo'ladi lekin qilsangiz juda juda foydali o'zizga bog'liq bo'lgan maslahatlarni yozib chiqsangiz undan ham zo'r bo'ladi hamma savolga inkorga o'ziz umuman doimiy ishlatiladigan bir dialoglar bo'lishi mumkin a gaplar bo'lishi mumkin shularga bemalol ishlatib chiqsangiz bo'ladi Xo'p, keyingisi Must mast ishould is man hozir aytdim a shu gapimni dalil o'raroq Must modalni fe'l ekan u ham h present simpleda ishlatilar ekan esingizda bo'lsa oldingi safar sizlar bilan o'tgan edim shuddan ko'ra kuchliroq demak shudan ko'ra kuchliroq maslahatlarga ishlatsangiz bo'ladi It's a good film, you should go and see it. bu yaxshi kino borib ko'rsang bo'ladi keyingisi it's a fantastic film demak good bilan fantastic, demak uh, sifatni o'rtasida daraja bor Ha, good oddiyroq fantastik kattaroq ya'ni darajadagi gap juda yam zo'r ekan degan fantastichniy deymizku biza shunaqa film ekan deganda gap endi demak buni endi ko'rmasangiz bo'lmaydi ko'rishingiz kerak judayam zo'r kino kinoni otini aytolmayman bir juda yaxshi kino siz ko'rishingiz kerak bo'lgan bir madaniy hordiq chiqarish maqsadida ko'rishingiz kerak bo'lgan filmni juda ham maslahat beryapman o'shanga ham bu degani kuchliroq maslahatga ham mastni shuddan ko'ra ishlatsangiz bo'ladi lekin o'zi oddiyroq maslahat bo'larkan bo'lsa shudni shud bilan o'zi kifoyalansangiz bo'ladi keyingisi another way to say should demak shuldni o'rniga boshqacharoq qilib aytishni o'rniga ar to ar to ar to eh? a to ya'ni hamma subjektga nisbatan bir xil ar to ishlatsangiz bo'ladi demak it's a good film you art to go and see it eh? you should go degani ya'ni borib ko'rishing kerak degan ma'noni beradi I think ought to buy some new clothes. Men o'ylashimcha jalodddin yangi kiyimlar sotib olish kerak degan ma'nodagi gapni aytayapti. bir xil Xo'p, endi bu yerda bizani mashqimiz bor ekan ha, shular bilan to'ldirib chiqishimiz kerak ekan birinchi har doim sizlar uchun namuna beraman adashib qolmasliginglar uchun demak bizda fe'llar bor ekan clean go take visit, watch and wear. clean tozalamoq go bormoq take olmoq visit tashrif buyurmoq watch ishlatib bo'linibdi ko'rmoq where kiymoq hop taxminan 1 minut beraman 1 daqiqa beraman harakat qilinglar 1 daqiqani ichida tezda qilib olishga va qaytib kelib yana videoni tomosha qilib birgalikda javoblarni tekshiramiz nima dedinglar All right then. Demi, shall we shall we check it yes we should check it we should check it. ha biz tekshirishimiz kerak eh? tekshirishimiz lozim maslahat berib aytyapman tekshirsang o'zingizga -şi, yaxshi bo'ladi javoblarni bilib olasiz When you play tennis you should watch the ball. tennis o'ynayotganingda koptokni yaxshilab koptokga yaxshilab nazaring bilan qaragin koptokni yo'qotib qo'ymagin degan ma'nodagi gap its late and you are very tired. kech bo'pti va juda ham charchabsan. You should go to bed. o'ringa bor o'ringa borib yot You should clean your teeth twice a day. kuniga tishingni 2 marta yuvishing kerak maslahat beryapti doktorlar asosan stomatologlar tish shifokorlari asosan shunaqa maslahatlar berishadi. If you you have time, agar vaqtingiz bo'lsa, should visit the science museum. Demak, ilmiy ommabop bo'lgan muzeylarni muzeylarga vaqtingiz bo'lsa borib ko'rishingiz kerak. It's very interesting, juda uh, ham qiziqarli. when you are driving, haydayotganingizda you should wear a seat belt ehtiyot kamarlarini remenlarini deymiz taqib olingiz demak u ham maslahat its too far to walk from here to the station bu o'sha stansiyaga borishga ya'ni o'sha bekatga borish juda bu yerdan uzoq should take a taxi taksi olgin charchab qolasan degan ma'nodagi gap ya'ni taksi ushlagin degan ma'nodagi should take yoshoul takta taksini take qilamiz tushunarli keyingisi demak bu yerda ham bizada Uh, maslahat so'rayotgandagi gap bor bu safar tushuntiraman yaxshilab qaranglar do you think i should demak sizlar maslahat bu yerda so'rayapsizlar you are in a shop uh, siz tasavvur qiling you degani bu sizga aytyapman siz kim ko'rayotgan bo'lsa mana hozir shu siz magazindasiz a biror magazinda you are trying on a jacket try on degani aynan mana mana şey, shu try on birga keladi try on degani kiyib ko'rmoq try on trying on a jacket hozir siz bitta kamzilni kiyib ko'ryapsiz Ask your friend ya'ni siz o'rtog'ingizdan so'rang do you think i should buy this jacket man sotib olishim kerak deb o'ylaysan, menga yarashibdimi nima deb o'ylaysan degan ma'noli gap demak bu de yerda qolganlar 2, 3, 4, 4 ta tor, gap bor ekan siz haydayolmayapsiz haydashni o'rganishingiz kerak ha? savol so, so'raysiz maslahat so'raysiz Uh, siz ishingizni yoqtirmaysiz boshqa ish olsammikan deb so'rayi savollar so'raysiz maslahatdo so'raysiz keyingisi partiyaga borishingiz kerak otabekni taklif qilsammikan deb so'raysiz tushunarli demak yaxshilab shoshilmasdan birinchi namunaga qarab yozib chiqamiz va kelib shoshilmasdan birgalikda javoblarni tekshirib chiqamiz yaxshi javoblarni birgalikda unda tekshirib chiqamiz ikkinchidan ask your friend do you think do you think i should learn to drive ya'ni haydashni o'rganishim kerakmi chunki ha, haydashni bilmaysiz haydashni o'rganishim kerak deb o'ylaysanmi degan ma'noda mazmundagi gap uchinchisi do you think i should get another job demak boshqa ish topishim kerak deb o'ylaysanmi degan mazmundagi gap chunki ishingiz yoqmayapti sizga to'rtinchisi man otabekni partiyaga taklif qilsammikan deb o'ylaysanmi degan gapni aytyapsiz ko'rib chiqsangiz bo'ladi keyingisi demak keyingisi sizlar bilan xayrlashishni o'rni keldi lekin mana maslahatim boshidan videoni ko'rib chiqishingizni tavsiya qilaman va har biriga gaplarni shudlarga savollarga inkorlarga va darak gaplarga maslahat berayotganda tasavvur qiling siz menga maslahat beryapsiz biror bir do'stingizga maslahat beryapsiz yoki maslahat so'ragan odamga bir mana har kunlik misol uchun o'rtoqlaringiz yaqinlaringiz sizdan maslahat so'raydi o'sha narsani harakat qilinglar inglizcha ko'chirishga va inglizcha unga javob berishga shunda man o'ylayman juda judayam zo'r bo'ladi endi ingliz tilida harakat qilaman shularni ishlatishga ho'pmi uchta gap tuzishga harakat qilaman do you think i should practice to speak english tushunarli siz mani ingliz tilimni praktika qilishim kerak deb o'ylaysizmi degan mazmundagi sizdan maslahat so'rayman yana qaytaraman do you think i should practice to speak english tushunarli maslahat so'rayapman endi sizlar maslahat berisinglar mumkin uh, i think you should practice to speak english fluently man o'ylashimcha san ingliz tilingni ingliz tilida gapirishni ya'ni ravon gapirishni praktika qilishing kerak keyingisi inkor qilsangiz bo'ladi i don't think you should practice english language a lot demak ingliz tilini judayam ko'p praktika qilishing kerak deb o'ylamayman degan bir bir maslahatlar bo'lishi mumkin boshqa maslahatlar demak harakat qilinglar savollar inkorlar ya'ni savollarga inkorlar inkor yani maslahatni inkor qilib beryapsiz ya'ni i don't think you should dosomething mana bunaqa man o'ylamayman san mana bunaqa qilishing kerak degan gaplar va umuman darigi gaplardagi shunchaki maslahat u uchinchi shaxsga bo'lishi mumkin u uh, shunchaki ikkinchi shaxsga bo'lishi mumkin va boshqalarga bo'lishi mumkin demak keyingi darslarda ko'rishguncha see you next class and take care lekin unutmanglar dars yoqqan bo'lsa like va kommentariya обязательно yozinglar you should write Comments. You should write comments. ya'ni kommentariya You should like right Like qilinglar va you should share va insoniylarg yaqin inson insoninlarga in ulashishinglarni men uh, tavsiya qilgan bo'lardim o'ylaymanki yaxshilik uh, ulashishda to'xtamaysizlar va ilm tarqatishda bizga yordam berishda işte, to'xtamaysizlar thank you very much. Bye bye.